assalomu alaykum hurmatli talabalar bugungi demak fanimiz patologiya atoksikologiya fanining navbatdagi demak mavzuimiz virus chaqiradigan kasalliklar demak ushbu mavzuni kengroq yoritish maqsadida quyidagi rejalar belgilab olingan demak birinchi rejamiz kar qizilchasi ikkinchi reja amur qizilchasi hamda uchinchi rejamiz esa baliqlarning limfositozi deb nomlanadi va mavzuning dolzarbligi haqida to'xtaladigan bo'lsam inson tomonidan baliq mahsulotlar qadim zamonlardan buyon iste'mol qilib kelinadi baliq go'shti boshqa hayvon organizmida uchramaydigan aminokislotalar vitaminlar mikro va hamda makro elementlar mavjud o'zbekistonda baliqni qayta ishlash korxonalari yutlangan baliq baliq konservalari baliq uni va boshqalar ishlab chiqariladi ko'pgina baliq mahsulotlar parfiz ovqat qatoriga kiradi respublikamiz aholisi oqsil moddalarga bo'lgan talabini qondirishda baliq va baliq mahsulotlarini roli juda kattadir respublika sog'liqni saqlash vazirligi tavsiyasiga ko'ra har bir inson organizmi sog'lom rivojlanish uchun kuniga 33 uch gram yoki yil davomida 12 kg baliq mahsulotini iste'mol qilish lozim ekanligini ta'kidlab o'tishgan Baliq baliqni tarkibida oqsil kalsiy va fosforga boy bo'lib qishloq xo'jaligi hayvonlariga beriladi tarkibida 50-55% oqsil o'n yigirma esa yog' 30% gacha kalsiy fosfat 5% gacha osh tuzi va a va d vitaminlari mavjud bu organizmda juda yengil hazm bo'ladi shuning uchun birinchi navbatda yosh hayvonlarga ya'ni jo'jalarga kundalik davomida 10% foiz miqdorda oziqasiga qo'shib beriladi tovuqlarga ba'zan katta yoshdagi hayvonlarga ham berish tavsiya qilinadi sigir kuniga bir bir yarim kilogram baliq uni berilsa sut va go'sht sifati buzilmaydi va mahsulot ko'rsatkichi sezilar darajada oshishini aytib o'tishimiz mumkin demak eng yuqori demak ko'p zararlaydigan demak bu karblarda uchraydigan karb qizilchasi kasalligi hisoblanadi bu respublikamizda ko'plab baliqchilik xo'jaliklarida va tabiiy suv havzalarida bu kasallik qayd qilinadi baliq eng ko'p tarqalgan yuqumli kasallik bo'lib baliqlarni rivojlanishiga katta ta'sir ko'rsatadi krasноxа yoki qizilchaga beriluvchi baliqlar bu asosan karb hamda zog'ora baliqlar hisoblanadi nisbatan kamroq yo'liqadigan baliqlar esa karas oq amur hisoblanadi barcha yosh baliqlar qizilchaga beriluvchandir lekin eng ko'p yo'liqish yoshi bu ikki uch yoshdagi zotlar hisoblanadi qizilchaning inkubatsiya davri bizning respublikamiz sharoitida 3-8 kunda tashkil etadi kasallik o'tkir va surunkali tus olishi mumkin buning belgilari baliqning butun tanasi demak qizil yarachalar bosadi baliqlar kam harakat bo'lib o'smaydi ularni demak bemalol qo'l bilan tutib olishimiz mumkin yoki suv oldi qushlari ularni bemalol tutib yishi mumkin qo'lga olgandan keyin qo'l bilan qorin tomonga bosilganda de, demak anal eshigi orqali shilimshim modda chiqadi ba'zan yuqumli sariq suv gemorogik siptisimiya karibning bahorgi deb nomlanuvchi qizilcha hovuz xo'jaliklarida karip baliqni eng xavfli ommaviy va keng tarqaladigan kasalliklardan biri hisoblanadi bu kasallikka ko'proq kari va uning yovvo'y shakli zog'or baliq chalinadi noqulay sharoitda oq amir ham kasallanishi mumkin hozirgi vaqtga ushbu ke, kasallikni kelib chiqish sababi deyarli aniqlanmagan bu borada ikki xil tahminlar mavjud birinchisi bakterial va virusli bakterial gipatiza kasallangan baliqlar to'qimalarida punctata va Pseudomonas xildagi bakteriyalar mavjudligi asoslanadi virusli gipatizada esa revirus Caprio virusning qizilchaning o'tkir shaklini keltirib chiqishga qodirligini ta'kidlaydi umumiy gipatiza shundan iboratki virus kasalligini keltirib chiqaruvchi dastlabki agent bakteriyalar esa patologik jarayon murakkablantiruvchi agentlar hisoblanadi qizilchaq yuqumli kasallik hisoblanib uning rivojlanishi qator omillarga bog'liq birinchi o'rinda demak o'z navbatida suvning harorati suvning demak metallashuv darajasi ya'ni suvdagi mikrob hamda makro elementlarning ozgaruvchi o'zgarishiga o'tkazishning tig'izligi va boshqa mobaynida davom etib etib kuzga kelib yo'qoladi sog'aygan baliqlar umidi hosil bo'ladi baliq qaytadan kasallanganda uning ancha yer shakllar kuzatiladi albatta bu kal qizilchasi o'z navbatida boshqa viuslar singari demak o'z navbatida suvning haroratiga suvdagi demak mineral moddalarning moddalarga bog'liq bo'lib bular asosan demak bahor mavsumida boshlab to kuzni oxirigacha bu kasallikni baliqlar chalinishi mumkin demak bu slaydimizda demak kar qizilchasi baliqlari misol tariqasida keltirilgan bu yerda ko'rishimiz mumkin demak tanasining qismlarida tanasining orqa qismlarida va qorin qismlarida demak kasallanganligini ko'rishimiz mumkin hamda bu slaydimizda ham xuddi o'sha baliqlarni demak qorin hamda jab oldi qismlarida demak 'sha qizilcha kasalligi bilan kasallangan baliqlarni misol tariqasida keltirganmiz hamda bu yerda shu kar qizilchasini demak virusni demak struktura tuzilishi keltirilgan demak bu viruslar de odatda bilamiz ernk hamda oqsilani ma'lum bir qismlaridan tashkil topgan organizm hisoblanadi demak ikkinchi rejamizga to'xtaladigan bo'lsak demak bu amir qizilchasi kasallik ikki turga bo'linadi birinchisi gerak e, gemeragik septinsimiya va yarali shakllar hisoblanadi gemorragik septinsimiya ham hamma joyda tarqalgan va yarali shakliga qaraganda tez tez qayd etiladi gemoriks qo'zg'atuvchisi bo'lib pisidema uh, frensinki bakteriyasi hisoblanadi tana tuzilishi bir pichili kalta harakatchan uzunligi nol butun yetti nol butun yetmish besh mikrometrga yetadi aylana kuchli tarafchasimon gemorrogik septinsimiyaga ayniqsa baliqlarning qorin qismida teri qoplarining gemeriyasi kuzatiladi zararlangan joylarda baliq tangachalar tushib ketadi suzguchlar gea ayrim holatlarda suzguch mikrozi kuzatiladi yaralish shaklni klinik belgilari absislarning hosil bo'lishi va muskul to'qimalarning shamollashshi ko'rinishida namoyon bo'ladi bunga bunda yorilgandan so'ng tanada yarachalar hosil bo'ladi suzguchlar gemer qayd etiladi ya'ni suzguchlarda yemirish holatlari kuzatiladi demak bu karb qizilchasini ko'radigan <laughs> bo'lsa, demak bularni demak ayniqsa demak tangachilarda mayda yaralarning hosil bo'lishi demak tananing butun qismlarini egallab olishi bilan demak karb qizilchasidan farq qilsa ko'rishimiz mumkin bu yerda ham demak bulardan demak qorin <laughs> atrofi jaba oldilarida hamda dum tomonlarida ham ushbu amir <laughs> qizilchasini ko'rishimiz <laughs> mumkin hamda bularni demak umumiy strukturaviy tuzilishi struktura quyidagicha struktura ta'svirlangan baliqlarning limfosituzi ya'ni bu kasallik o'n to'qqizinchi asrning oxiri yigirmanchi asrni boshlarida aniqlangan bo'lib tana tuzilishi kalta harakatchan uzunligi o'n ikki nanometr keladigan aylana uchli tayoqchasimon shakliga ega uning inkubatsiya davri yetti to'qqiz oygacha yetadi uning yashovchanligi optimal ya'ni qulay temperaturasi 25 besh gradusda demak bu virus lifositoz demak keng baliqlarda tarqalishi kuzatilgan demak buni demak umumiy tuzilishi demak boshqa kar qizilchasi yoki amir qizilchasidan farqli bo'lavra demak bularda ushbu yaralar demak bu'rutmachasimon shaklda bo'lib ayrim baliqlar butun tanasida demak ushbu kasallik qo'zg'altiladi hamda bu kasallik qo'zg'atilgandan keyin demak baliqlarni o'z navbatida tanachalar tushib ketish holatlari va shu bilan bir qatorda ulardagi qon aylanish sistemasini buzilishi nerv sistemasining buzilishi oqibatida baliqlarni harakatlanishi to'xtaydi o'z navbatida demak qon aylanishi buzilgandan keyin tanada kislo yetishmaslik kuzatilib baliqlar kam harakatchan bo'lib qolib o'z navbatida bu demak blar demak suvni yuza qismida suzib yurish oqibatida ayrim holatlarda balqlarda o'lim holati kuzatilsa ayrim holatlarda esa shu suvoldi qushlari va suvda yashaydigan boshqa organizmlar tomondan hayvonlar tomonidan demak bular ovlanib yeyiladi iste'mol qilinadi demak yuqoridagi <laughs> mavzularimizni batafsil tanishishlaringiz uchun quyidagi adabiyotlar bilan bemalol tanishib demak keng ma'noda bilimga ega bo'lishlaringiz mumkin hammalaringizni e'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat